yo'l qoidalariga amal qilmaslik ana shunday ayanchli oqibatlarga olib keladi. Afsuski haydovchi va yo'lovchilar orasida yo'l qoidalariga rioya qilmayotgan, xushorlikni yo'qotib, loqayt bo'layotganlar uchrab turibdi. Jumladan ko'chalarda ko'p vaziyatlarda haydovchilarni piyodalar o'tish yo'lagida harakatlanayotgan yo'lovchilarni o'tkazib yubormaslik hollariga duch kelamiz. Qarshi shahrida ham shunday holat yuz berdi va natijada hali 1 yoshga ham to'lmagan go'dak hayotdan ko'z yumdi. Joriy yilning 10-avgust kuni soat 22:30 larda Qarshi shahri Mustaqillik ko'chasida joylashgan Davlat xizmatlari agentligi ro'parasida Nexia rusumli avtotransport vositasi va piyoda ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, Nexia haydovchisi shu yo'lda harakatlanib kelayotib, yo'lning tartibga solinmagan piyodalar o'tish yo'lagidan bolalar aravachasi bilan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Nexia oq rusumli mashinam bilan qarshidan Beshkin yo'nalishiga ketayotgandim. Davlat xizmatlari peshqot yo'laychasidan yosh bola bilan opa chiqib qoldi. Men uydiklarim muammosi sababli ayolim chalg'idimi bilmayman, uspet qila olmay qoldim. Men o'sha yosh bolachani kalaskasini urib yubordim. Bu qilgan xatoyimni hech kim takrorlamasligini xohlayman. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Oilasidan kechirim so'rayman. Hamma yaqinlardan uzrimni so'rayman. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida aravacha ichida bo'lgan hali 1 yoshga kirib ulgurmagan norasida go'dak olgan og'ir tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo viloyati filialida ko'rsatilgan tez tibbiy muolajalarga qaramay vafot etgan. Hozirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 2001-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvda bo'lgan Nexia 1 rusumli avtomashinasini Qarshi shahar Mustaqillik ko'chasi bo'ylab Davlat xizmatlari agentligi tomonga boshqarib, ushbu agentlik oldida bo'lgan piyodalar o'tish yo'lagi yoniga kelganda, demak, amaldagi yo'l harakati qoidalarining 109-bandi, ya'ni tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga transport vositalari haydovchisi yaqinlashganda, yo'ldan o'tayotgan piyodalarga yo'l berish maqsadida tezlikni kamaytirishi yoki to'xtatish shartligi to'g'risidagi qoidani qo'pol ravishda buzib, avtomashinasini boshqarganligi oqibatida ushbu yo'ldan piyoda o'tayotgan ayol va uning 1 yoshga to'lmagan farzandini urib yuborib, unga og'ir tan shikasti yetkazadi. Va ushbu tan shikasti oqibatida demak 1 yoshga to'lmagan go'dak shifoxonada shu kunning o'zida vafot etadi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlanilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.